Hech qanday foizlarsiz, halol nasiya asosida Asaka shahridan xonadon xarid qilmoqchimisiz? Unda bu videoni oxirigacha ko'ring. Asaka shahar Yevrometan yonida joylashgan 100% pishig'ishda qurilgan ushbu xonadonlarimizni halol nasiya asosida 36 oyga bo'lib to'lash imkoniyatini sizlarga taqdim etamiz. Ushbu xonadonlarimizni siz istagan tarzda korobka, 70% lik yoki 100% под ключ holatda xarid qilishingiz mumkin. Ushbu xonadonimizning qulayliklariga kelsak. Bolalar uchun maxsus maydoncha, avtomobillar uchun maxsus turargoh, zamonaviy quyosh panellari bilan jihozlangan bo'lib, binoyimizning tashqi fasadi xuddi shunday zamonaviy ko'rinishda bo'lib, LED lampochkalari bilan yoritilgan bo'lib. Uyimiz Asaka shahrining qulay lokatsiyasida joylashgan bo'lib, maktab, bog'cha, bozor, basseyn va sauna, savdo markazlari yonida joylashgan. Xonadonimiz soni cheklangan. Halol nasiya asosida xonadoningizni bron qilishingiz uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.